assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar fikrat tahlil dasturining navbatdagi soni efirda demak kuni kecha biroz texnik sabablarga ko'ra efirlar bo'lmadi inshaalloh hammasini yetkazib olamiz studiyada doimiy um, ekspertimiz fikrat tahlilchisi tarixchi ixtiyor esonov assalomu alaykumixtiyor As alaykum. uh, aka uzoq kutilgan uh, demak ko'rsatuvlardan biri chunki uzoq kutilishiga sabab deylik u yurtni juda judayam yaxshi ko'rishganidan emas faqat uni yarmini berib qo'ygandikda biz ya'ni birinchi qismini berganimiz uchun ikkinchi qismini albatta kutishadi demak amerika tarixi o'tgan safar biz juda judayam bir qiziq joyda to'xtaganmiz demak hurmatli muxlislarimiz bugun bilishadi manhetten qayerdaligini agar suratlari bo'lsa efirga olib chiqishingiz mumkin mana shu manhetten degan joy nyu yorkdagi hurmatli muxlislar oltmish golden o'sha vaqtdagi gollandiya pul birligi um, ya'ni yigirma to'rt dollarga yigirma to'rt aqsh dollarga to'g'ri keluvchi qiymatga sotilgan ekan yo'q yigirma to'rt million yoki 2 milliard 400 million demayapman 24 dollarga sotilgan albatta u vaqtdagi dollar bugungidan qimmat keling bugungidan deylik 10 barobar qimmat deylik o'sha vaqtda dollar. Maylani o'zi 100 barobar 50 barobar deylik lekin ə, tasavvur qiling qanday pulga ana o'sha Manhattan sotilgan endi o'sha Manhattanni sotganlarni endi o'zi sotildi ham o'zi g'alati gap bo'lsa kerak ixtiyor chunki uni hindular ham bir aldab sotib ketgan ham degan gap bor to'g'rimi shu yigirma to'rt dollar ham o'zi bo'lmasligi ham mumkin edi shundaymi shundayha marhamat assalomu alaykum mana amerika tarixini boshladik xudo xohlasa bu juda ko'plab ko'rsatuv bo'ladi degan umiddaman o'tgan ko'rsatuvda aytib o'tdik amerika hududini ya'ni o'n beshinchi asr oxiri o'n oltinchi asr boshlaridan boshlab ispaniya fransiya gollandiya angliya kabi mamlakatlar e, mustamlaka qilib va tadqiq qilib bu joylarni o'zlashtira boshladilar ya'ni bu faqatgina angliyaning yoki buyuk <laughs> britaniyaning mulki emas edi yo'q bu hech kimni mulki emas edi bu mahalliy hindularni o'sha şey, azaliy bu yerda yashagan hindularning diyorlari hmm. e, eng qizig'i e, bu kurashga shvetsiya ham qo'shiladi <laughs> shvetsiya aqsh uchun kurashga shvetsiya qo'shiladi meni ham hayratlantirgan bu ma'lumotlar bir e, ming olti yuz o'ttiz yettinchi yilda e, yangi shvetsiya kompaniyasiga asos solinadi mana hmm. aytuvdiku gollandiyada vest indiya kompaniyasi britaniyada o'sha vest indiya kompaniyalari vest o'st indiya kompaniyalari e, dunyoni tadqiq qilish mustamlaka qilish uchun ish boshlagandilar mana shunday kompaniyalardan biri shvetsiyada ham ochildi shvetsiya o'sha davrda qudratli mamlakat edi g'ayrat g'ayratxo'ja bu hali ukraina mana masalasida ham e, gaplashamiz bogdan xemelnitskiyni ko'rsatuv davomida shvetsiya katta urushga qo'shiladi e, rossiya bilan o'sha davrda qudratli mamlakat bo'lganda shvetsiya yevropada ammo kam sonli aholisi kam sonli bo'lganligi uchun mana shu koloniyalar ham uni keyinchalik mustahkamlana olmadi agar shvetsiyani aholisi ko'p bo'lganda hozir balki bu, bu hududlar shvetsiyaniki ham bo'lib qolishi mumkin edi o'sha davrlarda xullas <coughs> shvesa shvedlar ham amerikani o'zlashtirishga qaror qiladilar biroq aksionerlar orasida endi to'g'ri shvedlarni o'zi boshlamagan bu ishlarni faqat kompaniyaga asos solingan bu kompaniyani kuchayishida albatta gollandlarning ya'ni gollandiyaliklarning roli katta edi kompaniyaning vazifasi yangi dunyo bilan qarang mo'yna va tamaki bilan savdo sotiq qilish bo'lgan dastlabki vazifasi aytuvdikku tamaki ekishni u yerda boshlagandan keyin inglizlar koloniyasi taraqqiy qildi agar tamaki bo'lmaganda balki bu joylar inglizlar tashlab ketishlari ham mumkin edi shvedlar ham mo'yna va tamaki savdosini yo'lga qo'yadilar bir ming olti yuz o'ttiz yettinchi yilning oxirlarida shvetsiya kompaniyasi yangi dunyoga o'zining ilk ekspeditsiyasini uyushtirishga qaror qiladi ekspeditsiyaning ekspeditsiya tayyorgarlik ko'rishda gollandiya vest indiya kompaniyasining boshqaruvchilaridan biri samuel blommart ismli kishini taklif qiladi ya'ni kompaniya yoshda hali shved kompaniyasi va o'sha vest gollandiyani vest indiya kompaniyasi bilan hamkorlikda ishlashga qaror qiladi hamkorlik bo'lgan ekanda va bu yerda gollandiyalik samuel blommart ispan shvedlarga juda ko'p maslahatlar bilan yordam beradi maslahatlar umuman o'sha kemachilik bilan e, va boshqa ishlar bilan yordam qiladi <coughs> yangi gollandiyaning sobiq direktori peter minuit mana e, rasmida ko'rsatguvdik boy postirimiz tepasida ham bor edi aynan e, boya aytdikku mana mana shu kishi peter minuit manhentenni yigirma to'rt dollarga sotib olgan odam mana shu odam <laughs> o'sha şey gollandiyalik mana e, shu peter minueit degan odam bu odamni nohaq ishdan bo'shatishadida gollandlar bo'lmasa qarang bu odamni amerika tarixidagi roli beqiyos manhettenni egasi manhettenni bu o'sha gollandiyaga keyin inglizlar uni o'sha gollandlardan olib qo'ygan joyda aynan mana shu odam o'zi asoschisi bunday o'ylab qarasa nyu yorkni ammo bu odamni nohaq ishdan bo'shatishadi nima bo'lgani endi noma'lum lekin bo'shatishadi ishdan va minuet, minuet ya'ni mana shu odam ishsiz yurgan paytda qarang shvedlar taklif qilib qoldi ish Evet, gollandlar ish bermasa mana bizga keling biz sizga iş beramiz va albatta uh, yaxshi kadr ko'chada qolmaydi albatta qarang uh, yaxshi kadr ko'chada qolmaydi va petr mineyt shvedlar uh, bilan birge uh, yo'lga chiqadi ya'ni bo o'zi biladiku bu yo'lni biladi ixtiyorka mana nechinci yillar to'g'risida gapisz bir mingolti yuz o'ttiz yetti o'ttiz sakkizinchi yillar bir ming olti yuz yillar bir ming yilning yigirma martida ekspeditsiya ya'ni shved ekspeditsiyasi amerikaning hozirgi delaver daryosiga ge kirib keladi delaver hmm. e, bu shvedlarni e, endi to'g'ri menyuet albatta maslahatchi va kompaniyaning nimasi edi hmm. ammo shvedlarga albatta buni boshliq qilmaydi shvedlarni o'zini boshlig'i bor edi klass larson fleming degan odam qo'mondonlik qilgan rasmi bo'lsa qo'yib yuboringlar klas larson fleming qo'mondonligidagi ikkita kema kalmar nukkel va fogel grip degan kemalar e, delaverning ichkarisiga qarab suzib kiradi va hozirgi zamonaviy delaver shtatining mana amerikaliklar yaxshi biladi amerikadagi o'zbeklarimiz wilmington shahriga asos soladilar shvedlarning hmm. wilmington degan shaharga asos soladilar ammo o'sha paytda shvedlar bu fortga o'z qirolichalarining sharafi bilan fort kristina deb atagan hmm. mana ko'p tomoshabinlarimiz meni a, ford bilan Portni adashtiryapti deb hisoblaydi yo'q adashtirmayapman Yo'q, qanday fort boshqa narsa albatta ford umuman boshqa narsa ford bu harbiy qal'a daryo bo'yida ayniqsa dengiz bo'ylarida ford qala quriladi e, ana shu klass Larsen fleming boshchiligida shvedlar o'zlarining birinchi fortiga fort kristina deb ataganlar hozirgi uilmington shahri delaverdagi aynan mana shu ford e, ya'ni ford kristina shvedlar koloniyasini administrativ markaziga ham aylangan ko'rdingizmi shvedlar demak u yerda o'zini koloniyasiga asos soldilar boya aytib o'tdik o'sha manhettenni yigirma to'rt dollarga sotib olgan piter menueyt shved koloniyasining boshqaruvchisiga aylanadi <laughs> <laughs> ya'ni shvedlarni koloniyasini golland boshqaryapti peter menueyt boshqaradi shvedlar e, albatta gollandlar bilan o'sha ixtilofga bormaslik uchun chunki gollandlar bu joylarni allaqachon <laughs> egallab bo'lgandida shuning uchun shvedlar gollandlar bilan ixtilofga bormasligi uchun delaver daryosining sharqiy qismiga e, e, egalik qiladilar <laughs> ya'ni tinch okeaniga yo'q tinch okeaniga emas e, <laughs> nima deymiz haligi yo'q sharqiy qismi debypman g'arbiy qismiga <laughs> sal adashbman chunki sharqiy qismi gollandlarniki edi sharq ya'ni sharq gollandlarniki edi g'arbi esa shvedlar e, yo bu joyda bu hozir boshqa bumenmcha boshqa xarita bu bu sharqiy qirg'oqlarda buni keyin ko'rib chiqamiz bu in, inglizlarni nimasi mana birinchi nimalari xullas shvedlar g'arbni egalladilar ya'ni tinch okeaniga ketish yo'lini qolgan sharqiy qismi esa galantlarning qo'lida edi <coughs> minyeyt ya'ni boyagi gollandiyalik shved o'sha koloniyasining boshlig'i tabiiyki hindular qabilalari sardorlari bilan bitimlar tuzish bilan boshlaydi <coughs> minyeyt hindular bilan juda nima da bu <laughs> bekorga işte, demak aloqalar tushunganda bu odam hayratxo'ja ya'ni hindu qabilalari sardorlari bilan kelishmasa bu yerda yashab ketish oson bo'lmasligini demak aqlli odam bo'lgan tabiiyki bu aqlli odam bo'lgan shuning uchun bu o'sha shvetsiya bekorga bunga koloniyani topshirishmadi shvedlar <tuh> hindu qabilali sardorlari bilan albatta juda ko'plab bitimlar tuzadi shvetsiyaning e, amerikada faollashayotganligidan albatta kim tashvishlanadi deb o'ylaysiz gollandlar albatta gollandlar tashvishga tushdilar va ular o'z noroziligini bildira boshlaydilar ammo bu noroziliklar e, menyeyt tomonidan e'tiborsiz qoldiriladi 1638 yil shvetsiya mustamlakasiga e, menyueydan keyin mons Nilsson kling degan odamni boshliq qilib tayinladilar. menyueyt esa yevropaga qaytib ketadi West India amerikada e, nima deydi tamaki ortib yevropaga olib ketayotgan bo'ladi umrini oxirida hmm. qarang e, ya'ni bo'ldi endi ishdan bo'shatishdi işte, menni yevropaga qaytarishdi chaqirishdi shunda u endi butun puliga boyligiga endi quruq bormay deb ya'ni endi vataniga ketyapti gollandiyaga ketyapti tamaki ortib oladi bir nechta işte kemaga buni qarangki e, baribir nima deydi nasib qilmasa nasib bo'lmaydi ekanda va u e, karib dengizidagi sent kitz orolida vafot etadi qaytishda işte. yeah. uyiga qaytib borolmaydi boyagi mene nyu yorkni o'sha manhettenni sotib olgan odam <coughs> mana bu delaver daryosi yangi shvetsiya mana mana yangi shvetsiya to'ppa to'g'ri mana kattaroq qilib efirga ham olib oan qarang port kristina mana bir nechta shaharlarga shvetlar <impro> eh <ơi> asos ah, solgan ajoyib yana qiziq jihati ularga uh, yana bir yodgorlik ham o'rnatilgan ah, ekan birinchi shvet kolonizatorlar kolonizatorlari alb deyiladiha <improdet> ah, albatta shvetsiya koloniyasi delaverda kengayib aholisi ham biroz o'sadi biroq shvedlar finlar e, shvetsiyadan kelgan ko'pchiligi shvedlar emas ekanda hayratxo'ja finlar ekan aqshni koloniya qilishda işte, finlar ham ishtirok etyapti o'sha haligi film bor gugurtga ketib ha demak bekorga emas bekorga emas finlar u yerga azaldan borgan ekan o'sha o'n oltinchi asrlarda o'n yettinchi asrni boshlarida tasavvur qilavering birinchi bo'lib asosan finlar borgan ekan mayi bo'lmasa o'ylab ko'ravering mana bu o'sha birinchi shved kolonizatorlariga qo'yilgan yodgorlik ekan ekany aholi juda sekin o'sadi shvetsiya koloniyasida bor yo'g'i olti yuz kishiga yetgan ekan o'n yetti yil ichida o'zi o'n yetti yil yashaganda bu koloniya olti yuz kishidan oshmaydi golland va ingliz koloniyalari bu vaqtda esa oltmish mingdan oshib ketgandi orada juda katta mana ko'ryapsizmi nima uchun shvedlar bu yerni saqlab qololmadilar olti yuz kishi bilan qanday saqlab qolasan bu joylarni shunda e, gollandiya shvetsiya mustamlakasini yo'q qilib yuborishga qaror qiladi albatta gollandlarga bu narsa yoqmayotgandi shvedlarni hmm. ko'payayotganligi va gollandlar bu joyni yo'q qilishga e, e, nima qiladi qaror qiladilar o'n sakkizinchi ya'ni o'n yettinchi asr ma'lumotlariga ko'ra shvetsiya qirolligining aholisi bor yo'g'i g'ayratxo'ja bir million ikki yuz ellik ming kishidan oshmagan ekan butun shvetsiya qirolligi qanaqasiga <laughs> uh, <laughs> <koksatam>, <laughs> <Ali, clears throat> bu yerga amerikada nima qiladi u ixtiyor aka u qanday amerika o'zi uyda odam yetmayapti o'zi uyda odam yetmayapti u shvetsiya finlandiya norvegiyani bir qismlari daniya hatto qancha joygacha shvetsiyani mulklari bo'lgan qarang shvetlarni birinchi haligi kristina namunasi ega birichibirinchinamunasi ga o'zi vikinglarga o'xshatib mana qurib libdida haligi aytadiku munday belgilab qo'yib bu meni joyim shunday bo'lib shunday shunday albatta qarang bir million ikki yuz ellik ming odamni uni hammasi shved emas yana bor yo'g'i sakkiz yuz ming shved bo'lgan xolos qolgani finlar qolgani finlar suomi va boshqa e, karellar va mana bu hozirgi slavyan balki shimoliy slavyanlar ham hisoblangan bo'lishi mumkin shuning e, uchun e, albatta shvedlar bu yerda ko'paymagan u kelganlari ham borku shvetsiya kemalariga osilib kelgan olmonlar daniyaliklar yoki gollandlarni o'zi ham bo'lishi mumkin va asosan finlar katta qismi finlar bo'lgan ekana shvetsiya koloniai dastlab yangi shvetsiyaga kelgan merkuriy kemasi bir ming olti yuz ellik beshinchi yilda qarang passajirlar olib keladida bir yuz oltita kishini shuni sakson yettitasi ya'ni sakson yetti foizi ya'ni to'qson ikkitasi fin bo'lgan ekan boyagi birinchi kema kelgan kemani sakson yetti foizi fin shvedmas ko'ryapsizmi yangi shvetsiya o'zining taraqqiyot cho'qqisiga boshqaruvchi yuxan prins davrida erishdi rasm bor edi ko'rsatib yuboring nurbek yuxan prins ya'ni yuxan bornson prins bir ming olti yuz qirq uch bir ming olti yuz ellik uchinchi yillar o'n yil davomida yangi shvetsiya koloniyasini gubernatori bo'lgan hatto delaverning sharqidagi yerlarga ham aholi punkt mana shu kishi o'sha shvetsiyalik o'sha amerika shvetsiyasini boshlig'i mana shu kishi o'n yil davomida aynan shuning davrida cho'qqisiga chiqqan shved hmm. koloniyasi amerikada amerikadagur gullagan davri shvedlar bu hududlarni saskua xannok irakes tilida hindu qabilasini ingliz koloniyasi qarang merilendga qarshi e, bular hatto irakes qabilalarini e, boshqa koloniyalarga qarshi urushga ham solishga harakat qiladi shvedlar juda <laughs> fitnachi bo'lganda yevropada <laughs> <laughs> merilentga qarshi urushga ham qo'llab quvvatlagan ekan shvetsiya mustamlakasida ko'pchilikni tashkil qiluvchi finlar dastlab shved tili bilan so'ngra galland tili bilan nihoyat ingliz tili bilan assimilyatsiya qilib ketadi va delaverda de o'ziga xos dialekt lagja paydo bo'lgan tasavvur hmm. qiling fin shved galland va ingliz tilidan qorishmasi hozir delaver dialekti bor o'zi lotinga o'tib qo'ya qolishmapdid gap o'sha hindularni tiligahindular tiliga o'tib qo qolishmadi o'tib qo'ya qolishmabti g'aroyib a hozir mana shu delaverliklar bo'lsa aytishlari mumkin g'aroyib ulardah shevas şey fin golland nima inlz ingliz tili qorishmas o'ylab ko'ring shved koloniyasi tashkil topgandan beri na golland va na inglizlar bilan u hech qanaqa to'qnashuvga bormaydi dastlab chunki uzoq o'zi endi kelgan bo'lsa jiddiy bir to'qnashuvga bormaydilar ammo to'qnashuvlarni ya'ni provokatsiyani gollandlar boshlab beradi endi shvedlar u yerda o'zi kam bo'lsa u nima qiladi u provokatsiya boshlab albatta bu gollandlarga yoqmayotgan edi ya'ni bizni mustamlakamizga yaqin joyda shvedlar o'zlaricha mustamlaka yaratyaptilar degan ma'noda provokatsiya uyushtiriladi uyushtiradilar gollandlar bir e, ming olti yuz ellik birinchi yilda gollandlar delaver yoqasida shvedlarning boyagi fort e, nimada xaritasida bor edi fort kazimir degan e, fordi bor edi shvedlarni o'shaning yonidan gollandlar ataylab fort quradilar yonma <laughs> yon shvedlarnikiga yo'q buham emas nariagi kartai shu xaritani o'chirib turasizm judayam ko'p yaxshi ko'rdingiz shu bir ming olti yuz ellik to'rtinchi yil yangi shvetsiya koloniyasini yangi boshqaruvchisi yuxan resing gollandlarga qarshi hujum boshlaydi mana fort kazimir kristinani yonidan ko'rdingiz mana e, shu yerda mana mana nimalar golandlar fort quradi va e, albatta bu e, shvedlarga yoqmayotgan e, edi va gollandlarni bu yerdan quvib yuborish uchun yuxan resing gollandlarga qarshi hujum boshlaydi e, gollandlar e, bu yerda juda ozchilik edi hali gollandlar katta kuchlari o'sha uh, yangi amsterdam hozirgi nyu york hududida edi shuning uchun bu yerga oz sonli nima jo'natgandi kolonizatorrasi shunda qancha bo'ladi bu joylarn endi taxmin uzoq bo'lmasa kerak manimcha bir qirq ellik kilometrm balki undan ham yaqinroq bo'lishi mumkin xullas yuxan rising bu yerga hujum qiladida gollandlar jangsiz taslim bo'ladilar kamda gollandlar o'zi boshlab o'zi shvedlar bularni taslim qiladilar o'ylab ko'ring albatta bu gollandiya koloniyasi, yangi gollandiya deylik gollandiya emas yangi gollandiya bu yangi shvetsiya shu nomlarni unutmaylik yangi shvetsiya yangi gollandiya yangi angliya xullas yangi gollandiya koloniyasining o'sha paytdagi bosh direktori peter stevesantmana uh, shu odamni rasmini ko'rsatib uboring bu ham amerika tarixida katta rol o'ynagan peter stevesant esant yangi shvetsiyaga qarshi 7 ta kema va 317 ta askarni kazimir fortiga yuboradi chunki buni jahli chiqdi nima haqqing bor e, mana shu odam juda katta rol o'ynagan hozir aytib o'taman nima uchun bu amerika tarixida katta rol o'ynagan deb bir hafta suzgandan keyin gollandlar yetib keladilar va yana bir haftalik qamal 2 hafta ichida shvetsiya koloniyasi gollandiyaga taslim bo'ladi ikki hafta bir hafta suzish haligi urush urush o'ynashdida ha urush urush o'ynashdi bu yangi amsterdam o'sha ya, Ams, bu new york nyw york, york manhatten bu bir ming olti yuzinchi hurmatli muxlislar bir ming olti yuzinchi yillardagi new yorkning ko'rinishi yangi amsterdam mana shu qishloq shunday yigirma to'rt <metro> dollarga sotib yigirma to'rt <laughs> dollarga sotib <satı> olingan joy <laughs> hmm. ajoyib <Acayip>. xullas <laughs> <laughs> shvedlar koloniyasi taslim bo'ladi boyagi delaverga qaytarasiz ha delaverda dastlab gollandlar shvedlarni batamom yo'q qilib yuborishga botinmaydilar ya'ni ularga nima deydi avtonomiya huquqi beradilar ya'ni birdan yo'q qilmaysiz yo'q qilmaydi endi olti yuzta shved borda u yerda fin shved golandlar qaror qildiki bo'ldi bizga bo'ysunasizlar faqat avtonomiya muxtor hudud sifatidaki o'zingni hududing bo'lmagan joyda birovni koloniyasini yana birovni avtonomiyasio'ya xuddi hozir <laughs> oyi <laughs> bo'lishib olishyapti g'alati <laughs> natijda aytadiku hindular biz nima qilyapmiz bu era u hindular bilan endi aytyapman bular hindularni faqat urushtirib yuribdi bir biriga qarshi johillik mana nimaga olib kelati ilmsizlik <laughs> e, bir ming olti yuz oltmish to'rtinchi yilda amerika tuproqlaridan ya'ni shimoliy amerikadan o'sha e, gollandlarni inglizlar siqib chiqargach e, bir muddat baribir -bar bu yer faoliyat olib boradi hatto inglizlar qo'l ostida ham turadi bular mana qarang birinchi gollandlarni avtonomiyasi bo'ldi keyin angliyani avtonomiyasiga aylandi boyagi shved muxtoriyati ya'ni koloniyasi yangi shvetsiya ammo inglizlar juda yomon chiqdilar gollandlardan ham yomon chiqdilar va bir ming olti yuz sakson birinchi yilda shvetsiya koloniyasiga butunlay barham berdilar yo'q qildilar shvetsiya koloniyasini angliya mana inglizlarni nimasi jentlemenligi <coughs> deydi jentlemenlik shunday amerika no amerikaqarang amerika tarixida sezilarli iz qoldirgan ingliz zadogoni va ingliz admir bu odam ingliz mashhur ingliz admirali katta uilyam penning o'g'li kichik uilyam penga mana shu joylar berib yuboriladi angliya qiroliga yaqin bo'lgani uchun kichik uilyam penga mana shu delaver hududlari yangi shvetsiya hududlari sovg'a qilinadi va kichik pen qayerga asos soladi g'ayratxo'ja pen. Pensilvani. <laughs> Pensilvani. <laughs> pen pensilvaniya pensilvaniya kichik uilyam pen pensilvaniyaga asos soladi mana pensilvaniyaliklar bilib olinglar bu ingliz zadagoni uillyam penning nomiga pensilvaniya paydo bo'ladi shunday qilib amerikadagi shvetsiya koloniyasi bor yo'g'i o'n yetti plyus yigirma olti o'n yetti yil mustaqil plyus yigirma olti muxtoriyat qirq uch yil yashagan ekan shved koloniyasi ajoyib qirq uch yil qirq uch yil amerika shvetsiyasi bo'lgan amerika shvetsiyasi hmm. oh, ah, uh, hey, u vaqtda dunyo o'zi shvedlar haqida eshitganmidi ixtiyor aka shvetsiya qudratli mamlakat edi hali buni yo' bir million aholisi bilan qanday qudratli bo'lishi mumkin ixtiyor aka juda kuchli armiyaga ega bo'lgan shvetsiya karl o'n ikki esingizdami chunki yo'q tushundim tushundim bir millionda u qancha armiya chiqqan undan u hammasi armiya bo'lganmi u bilan endi yuz minglik armiyasi bo'lsa ham yo'q ellik oltmish minglik armiyasi bo'lsa ham yevropani titratganda ba'zi ko'p joyini shvedlar hali buni yaxshilab ko'rib o'tamiz mana pyotr bir narvani qamal qilayotgan paytda bir qirq minglik armiyasi bilan narvani qamal qilyapti shunda shvetsiya qiroli karol o'n ikkinchi yosh bola bir o'n yetti yashar bola bo'ladi karol o'n ikki shunday desant tashlaydida ruslarni bitta tepib uloqtirib yuboradi yuboradinimada narvadan bitta zarbadan biz shvetsiya tarixi haqida alohida gaplashmiz alohida ha uni gaplashamiz chunki bu aytadiku bir mo'min qobil boladak yo' yo'q davlatga o'xshaydida chunki aholisi ham unaqa ko'p emas <laughs> shvetsiya tooa sekin sokin yashayotganliga ta... o'xshaydi o'n sakkizinchi asr oxirlarigacha shvetsiya o'sha yevropadagi <coughs> lider davlatlardan bittasi bo'lgan ya'ni kuchli davlatlardan o'sha u faqat rossiya bilan katta jang urushda mag'lub bo'lgandan keyin sal roli pasaydi shvetsiyani agar o'shanda rossiyani yengganda shvetsiya balki eng qudratli davlat ham bo'ishi mumkin bo'lib ketishi hm hech gap emas rossiyani qanday yengardi buncha aholi bilan rossiya qurolsiz yursa o'tib ketadiyu ustidan rossiyani o'sha vaqtda bir qirq qirq besh million aholisi bor yigirma besh deylik yigirma bir million bilan yigirma million endi farqi kattakat aytayapmanku qurolsiz rossiya rossiyaliklar qadam tashlab o'tsa o'tib ketishga o'tib ketadiqt to'ppa to'g'ri lekin haligi nima deydi shijoatiga qoyil lekin shvedlarni shvedlar haqida men bunaqa bu jua jasoratli xalq karl o'n ikkinchi jangda halok bo'lgan oxirgi qirol hisoblanadi shaxsan o'zi jangga kirib halok bo'ladi o'ylab ko'ravering o'sha shvetsiyani qirollarinishimoliy amerikani va umuman amerikani mustamlaka qilish ishlarini dastlab kim boshlagandi hammamiz bilamiz ispanlar boshlagani chunki xristofar kalum ispaniya bilan borgan o'zi italyan bo'lsa ham janubiy amerikada albatta keyinchalik portugaliya ham bu kurashga qo'shilgan hozirgi aqshning katta hududlari uzoq vaqtlar ispaniya bosqinchilarining ostida bo'lgan buni tan olish kerak shimoliy amerika shimol hozirgi aqsh biz aqsh tarixi haqida ko'ryapmiz o'tyapmizku mavzularni aqshning juda katta hududlari ispaniyani e, ta'sirida bo'lgan to'g'ri ispanlar suskashlik qildi chunki ular bu yerda katta boyliklarni topaolmagani uchun janubiy amerikaga burilib ketdilar asosiy kurashni u yoqqa qaratdilar agar oltin boshqa nimalar topilganda balki ispanlar bu yerlarni tez qo'ldan bermasligi ham mumkin edi va <laughs> <laughs> bugungi aqshni ko'rmasligimiz ham mumkin bugungi aqsh balki umuman boshqacha xaritada e, boshqacha lotin amerikasi boshqacha ham bo'lishi mumkin edi ammo ispanlar mustamlakachilikni ispanlar boshlab berganligi bu fakt chunki ispan konkistadorlari bu bir yerga birinchilar qatorida kelgandi bir ming olti yuz o'tgan ko'rsatuvda aytgundik bir ming besh yuz oltmish beshinchi yilda florida yarim oroliga kelgan sen agastin forpostiga ispanlar asos soladilar ya'ni ispanlar keldida aqshdagi birinchi aholi punkti sen sent agastinga asos solganlar ispanlar hozirgi neu meksika arizona kolorado oklahoma va kanzasgacha -ka kirib borganlar mm -hmm. ko'ryapsizmi ular ancha katta joylarni egallaydilar ammo ispanlarning dastlabki ekspeditsiyalari faqat e, tadqiqot uchungina edi ular bu yerda juda qattiq armiyalarini ishga solmadi chunki janubiy amerikada bular band edi peru boyagi meksikada ya'ni oltin oltinc oltin chiqib joyga bular ko'proq e'tibor qaratdilar shuning uchun shimoliy amerikada bularning nazaridan ancha chetda qoldi ammo hmm. shunday bo'lsa ham bular ko'p joyga kirib bordi tadqiqotlar bilan ispanlar hmm. amerikani markazi siz tadqiqot deganda nimani nazarda tutasiz bu tadiotmi yoki tadqiqot o'rganish oltin qidirish o'rganish hmm. va hindular bilan bir faol jangga kirmaslik hmm. ya'ni ular bilan urushmaslik faqat o'rganyapti hmm. ko'llarini o'rganyapti o'rmonlari nima bor nima yo'q bu yoqqa kelsak bo'ladimi mana ispanlar qarang qancha hududlarga kirib borgan to'liq ispanlarnikiemasu qizil bo'lgan endi to'g'ri hozir ham ispan tili kuchli mana shu yerlarda Zaman, mana shu hududlar hammasi ispaniyaniki hozir ham ispan tilida gapiradi mana shu hududlar deyarli endi to'g'ri aqshda asosan baribir mana shu joylar ispan tilida hozirham janubiy amerika to'liq ko'ryapsizmi faqat mana braziliya braliy portugallar endi kattaroq qismini oldilar baribir yo'q baribir katta qismi isponlarniki isponlar ko'ryapsiz demak mana shu aqshning mana shu qismlari avval boshdan ispanlarniki bo'lgan ispanlar kirib borgan hali inglizlar yo'q edi gollandlar ham yo'q edi <laughs> hali qanaqa qilib shuncha joyni berib qo'yadi aytyapmanku bir tadbirsiz bo'lgan ekan ha ispanlar ko'proq e'tiborni bu yoqqa qaratdilarda chunki ispaniya ham katta mamlakat emasku bo'lsa ispaniyada ham bo'lsa bir o'n million o'ha sakkiz şey million aholisi bor shvetsiyada bir million bo'lsa ispaniyada bir ja yuz million emas mana hozir ham uncha ko'p emasku ispanlar mana bu yerga e'tibor qaratdi ko'proq shuning uchun balki kuchlari yetmay qolgandir u yoqqa borishga zaxiralari ham natijada ispanlar janubiy o'sha amerika bilan band bo'lib qoldilar lekin baribir shunda ham kirib bordilar masalan nyu meksikadagi ispanlarning birinchi aholi punkti bu san xuan shahri mana hozir o'zbeklarimiz ko'p bo'lsa kerak san uanda ham san xuan shahri bu e, ispan kankistadori bir ming besh yuz to'qson sakkizinchi yil bu yerlarga kelgan don xuan oniyata va salazar nomiga qo'yilgan yeah. don xuan salazar ya'ni ispan kankistadori shuning uchun san xuan deb ataladi kaliforniyaga garchi ispanlar ancha kech kirib borgan bo'lsalarda ammo o'n oltinchi asrlardayoq tadqiq qilgan bu joylarni ham lekin juda kech o'n sakkizinchi asrning ikkinchi yarmida e, kaliforniya o'sha hududlar qarang hayratxo'ja amerikani g'arbi juda kech tadqiq qilindi chunki e, kurash asosan atlantika e bo'ylarida ketgan bu endiu uzoq bir dasht işte, işte, dasht de, işte, ham o'rtadagi cho'llardan o'tish kerak işte, o'zimi yana buyuk cho'llar e, ham buyuk daralar buyuk daralar oson emas to'g'ri aytasiz qiziq ham bo'ldi qiziq ha mana bu joydan hozir yaxshiroq ko'rinyapti mana qarang new yo hammasi o'sha ha mana ispaniya to'g'ri bunikiam fransuzlar oladi luizianani ha yodimda napoleon sotib yuborgan hech buni unutmaymiz ha shunday shunday kaliforniyada ular kechroq kirib borishadi ammo baribir shunda ham birinchi bo'lib ispan missionerlari asos solgan kaliforniyadagi shaharlarga masalan san diegoda alkala san diego xunepero serra va boshqalar tomonidan ispan ekspeditsiyalari bu yoqqa mana san digo shahri yerda an yani yaqinda do'stimiz oqilbek shu tarafdan keldiku hmm. o'sha şey ispancha nomlar bekorga emas bu yer ispan hmm. konkistadorlari ispan missionerlari bu yerlarga asos solib bu hmm. joylarni tashkil qilgan albatta shimoliy amerikani ilk koloniya qilish ishlarida fransiyani ham o'rni bor uni aytib o'tishimiz kerak hmm. ispanlar gollandlar shvedlardan fransuzlar mutlaqo qolishmagan hayratxo'ja tan olish kerak aslida eng katta hududlar fransuzlarniki edi o'sha payt bir paytlar yeri, Amma, idi, amerikada aqsh hozir yo'qa yeri shimol amerikada ammo o'n sakkizinchi asr o'rtalarida eng ko'p yer fransiyaniki edi shimol amerikada fransiyaning o'rni albatta e'ibor e'tirof etmasak bo'lmaydi umuman olganda o'n sakkizinchi asrga kelib eng katta mustamlakachilik yerlari shimoliy amerikada aynan fransiyaga tegishli edi fransiyaning mustamlakachilik siyosatini qachon boshlagan bular ham juda erta boshlagan siyosatni bu birinchi navbatda fransuz dengizchisi e, fransuz kartografi jak kartiya bilan bog'liq kartiyani rasmini ko'rsatib ko'rsatboing nurbek bu odam e, amerika tarixida nihoyatda beqiyos rol o'ynagan kanadaga e, kanada, kanada, kanada nomini ham mana shu bergan jak karte fransuz e, tadqiqotchisi va e, geografi mana shu kishi jak karte Ka da... a, kan kanada nomini shu kanada degani bu katta qishloq degan ma'noda keladi bu o'zimizdan kentdan olinmaganmi bilmadim bo'lishi ham mumkin lekin o'sha hindular tilida deyishadi kanada katta qishloq hindular tilidami hindular tilidan olingan demak uh, g'aybulla boboyorov uh, akamizga demak so'kerak chunki bizda mana kent bu shahar katta qishloqda n shahar kanada so'zi ham aynan o'sha jakkart o'sha o'sha hindularning shi qabilalarning osha masalan mana samarqand shunday Bola toshkent judayam bog'liqlik taraflari shu mana shu so hindularni turkiylar bilan rosa bog'lashadiyu bekorga emas juda ko'p so'zlari o'xshash hmm. bir yuzdan ortiq menimcha lingvistlar yaxshiroq biladi ko'p so'zlar demak hali yeah, hal o'rganiladigan mavzu to'ppa to'g'ri ho'p jak karta mana qarang fransuzlar qanday joylarga kirib borgan mana shu yashil mana fransiyani hududlari ko'rdingiz shuncha joyni boyb berdida bular <laughs> e, жак картье qanday kelib qoldi bu yerga o'zi asli britonlik briton degan joy bor briton bilan britaniyani adashtirmanglar fransiyada briton yarim oroli britonlik uh, uh, aslzoda jak kartya qarang uh, o'sha paytda fransiya endi britonni qo'shib olgan paytlari edi fransiya hmm. hali fransiya deb nomlanmagan ko'pchilik buni bilmasa kerak o'n besh o'n to'rtinchi asrlarda fransiya fransiya nomi bilan uh, fransiya ham bo'linib yotgan mamlakat bo'lgan o'sha gallarmi ha umuman har xil navara qirolligi burgundiya briton boshqa boshqa hammasi halibi yagona bir mamlakat yagona bir katta mamlakat emas edi ammo bu birlashdi fransiya qiroli fransisk bir qarang o'sha fransiyani birlashtirgan eng o'sha katta shaxslardan biri albatta qirol fransisk bir sulton sulaymon bilan ittifoqchi edi fransisk esingizda bo'lsa aytuvdik Francis bir bilan e, buni kim tanishtirgandi 1532 yilda briton gersogligi fransiya bilan qo'shiladi sen malo episkopi va Mont Saint Michel abbati Jean Le vener qirolga Jacques Cartierni tanishtiradi Francis fransis ga shunda e, Francis bir Jacques Cartier bilan suhbatlashgach buni naqadar oqil odam ekanligini tushundi ilmli odam ekanligini tushundi va bu tantanali ravishda fransuz qiroliga taklif qiladi menga ekspeditsiya bering men sizga yangi dunyoda yerlar qo'shib beraman fransuz qirolligiga tojiga hmm. fransizga yoqib işte tushdi bu gaplar kimga yoqmaydi yani hmm, hmm. yangi yangi davlat tuzgansiz ispaniya sizdan o'tib ketgan ancha bo'lyapti boshqa davlatlar sizdan o'tib ketyapti albatta birga bu gaplar e, moyda yoqdi va jak kartiyaga u juda katta ekspeditsiya e, yaratib berdi ekspeditsiya hmm. qilishga natijada o'sha jak kartiya bir ming besh yuz o'ttiz to'rtinchi yil amerika qirg'oqlariga suzib ketadi va Newfoundland orolini bu ham o'rganadi va keyinchalik san lavrenti ko'rfaziga suzib kiradi Osha avliyo lavrenti kartiya mahalliy hindular bilan aloqaga chiqadi va danakon qabilasining sardorini sardorlari bilan shartnomalar tuzatdi. hatto Danakon sardorining ikkita qarindoshini olib fransiya qiroliga ko'rsatish uchun fransiyaga qaytib keladi qarang qirolga olib kelish uchun chunki isbot kerakku mana yangi yerlar kashf qildim endi bu siznig mulklaringiz xullas kartiya birinchi ekspeditsiyasi bir qancha ko'rfaz va bo'g'ozlarni kashf qilgan u qiroldan uch ming livr mukofot ham olib e, ikkinchi ekspeditsiyasini ham uyushtirishga muvaffaq bo'ladi ikkinchi ekspeditsiya o'n to'rt oy davom etgan unda avliyo lavrenti ya'ni san lavrenti daryosi bo'yidagi yerlar tadqiq qilinadi mana shu joylar tadqiq qilinadi hmm. uh, bu yerda <coughs> jak kartye go'yoki nima deydi endi katta yerlarni kashf qildi hozirgi kanada hududlarini kashf qildi uh, ammo u oltin topa olmayapti fransiskga oltin kerakku qirolga oltin hmm. kerak bo'lsa boshi uradimi seni hindularingni yarim yalang'och hindularingni hali quldorchilik unchaqan hmm. taraqqiy etmagan paytlari natijada e, karte go'yoki sehrli segeney degan bir joyni kashf qildim degan ma'noda sehrli segeneylar mamlakatini kashf qildim degan ma'noda bir raport tuzatdi bu endi qirolni aldashga urinish bo'lganmi yoki o'zi shunaqa rostdan ham ba'zi shunaqa joylarni eshitganmi qirolga mana shunaqa raport tuzib keladi go'yoki o'sha sehrli segeney mamlakatida oltin kumush mo'yna tiqilib yotibdi ekan mo'lkul mana shu joylarni agar biz ochsak hatto ispaniya va portugaliyadan ham o'tib ketadi fransiya boylikda deb qirolga hmm. shunaqangi nima beradi va'da beradi qirol bu safar ham kartega o'z saxofatini ko'rsatib unga e, yana uchinchi ekspeditsiyaga ham katta pullar beradi hatto ikkinchi ekspeditsiyadan kelgan kemalardan biri grand herminiyani to'g'ri sovg'a qilib yuboradi kartega hmm. bitta kemani seniki bo'ldi <laughs> bir <Bürü mürge. gülüyor> umrga qirol unga uchinchi ekspeditsiyani tayyorlashni biradi biroq yevropada italiya urushi boshlanib qoldi bu urush haqida hali ko'rib o'tamiz o'sha fransiya bilan ispaniya o'rtasida hali shvetsariyaliklarni mag'lubiyati aytib o'tgadimku buni natijada urush ikki yil davom etadida ekspeditsiyaga juda xalaqit berib qoladi fransuzlarni ekspeditsiyasiga kartiya yevropada qolib ketadi u e, ma'lum bir vaqt irlandiyaliklarning bir sardori jerald fitjerald degan odam bo'lgan irlandiyada qirolga e, qarshi kurashgani uchun e, uni taqib qiladi ingliz qiroli va hmm. mana shu nimada qatnashib qoladi karte avantyurada hmm. e, irlandiyaning sardorini o'sha qutqarish bo'yicha e, hatto halok bo'lishiga ham sal qoladi u fransiyaga keyin zo'rg'a qochib keladi bu payt urush tugagan fransis e, haligi usmoniylar sultoni uni ozod qilgan sotib olgan <laughs> nimadan ispanlarni qo'lidan qutqarib oladi fransiya o'zi <laughs> turklardan rosa minnatdor bo'lsa bo'ladi bular ularni urushtirishni xohlab yuradi shunday mana ko'p adabiyot muxlislari agar e, aleksandr dumani askanyo degan asari bor shuni o'qisalaring fransis birk haqida juda yaxshi ma'lumotlar berilgan haligi italiyadan kelgan e, benvenito chellini degan hunarmand haqida fransis burkni haqiqatdan fransis burkni umuman fransiya ma'rifatchiligini otasi desa ham bo'ladi aynan leonardo davinchilar hmm. va boshqalar mana shu qirolning saxovati tufayli fransiyaga ko'chib kelgan va shu odamni turklar qutqarib qolgan ha shu odam ispaniya bilan urushda turklar bu odam bilan e, nima bo'lgan ittifoqchi bo'lgan usmonlar bilan ittifoqchi bo'lgan fransiya aynan fransis burk davrida xullas kartye fransis birni oldiga keladi fransis bir uni ko'rib yana xursand bo'lib ketadi va uchinchi ekspeditsiyani endi boshlamaysanmi deyaptida qolib ketdi shuncha paytdan beri urush bo'ldi urush bilan tugadi endi endi yana davom ettirishing kerak deb unga uchinchi ekspeditsiyaga yana ruxsat beradi kartee bir ming besh yuz qirqinchi yilning o'n yettinchi oktyabrida fransis birning buyrug'i bilan yana amerikaga ya yo'l oldi bu safar u ıı, endi odam o'sha paytda kam bo'lganmi uh, ko'proq o'zing uh, tanla deyaptida ekspeditsiyani uh, ko'plab jinoyatchilar uh, nima bo'ladida ekspeditsiyada de. hmm. nima deydi haligi o'g'ri oh, qotil haligi endi uy joyi borlarga joy, nima kerak ha o'sha qarang xuddi uh, bir paytlar kolumb ham xuddi shunday bo'lgan o'zi aslida avstraliyani ha, ham xuddi normal odamlar u yoqqa to'g'ri normal odam o'zini joyini kamdan kam tashlab e, ta ketyidi ta. uy joyi hammasi shunday shunday natijada e, karteya o'sha boshida qarang ellikta hibsdagi jinoyatchilarni ekspeditsiyaga olishga majbur bo'lgan boya aytib o'tdim kanadaga kelgan o'sha karte bir ming olti yuz o'n oltinchi yilda Cartier kartydan keyin kartye juda katta joylarni kashf qildi bu odamga haqiqatdan minnatdor bo'lish kerak hozirgi kanada ham kartening ishini keyinchalik bir ming olti yuz o'n oltinchi yilda Iı, fransuz dengizchisi gidrografi olimi samuel de shamplen davom ettirgan buni ham ko'rsatib yuboring samuel de shamplen hozirgi kanada yerlarini tadqiq qilgan juda katta tadqiq qilgan bir ming olti yuz uchinchi yildan boshlangan de shamplen ekspeditsiyasi san lavrenti daryosi bo'ylab ichkari materikka kirib boradi mana shu kishi e, de shamplen va yevropaliklar uchun nantaket orolini ham kashf qilgan bir ming olti yuz sakkizinchi yilda aynan samuel de shamplen mana shu odamni hissasi bor fransiya kanadasining poytaxti kvebek shahriga asos solgan kvebekka hmm. hozirgi kanadanig eng katta shaharlaridan biri kvebekka mana shu kishi uh, asos solganbe ko'rsatib orasiz bir ming olti yuz sakkizinchi yil de shamplen kvebekga asos soladi oradan bir yil o'tib de shamplen uh, aderondak degan joyga ham asos soladi Ee, oradan bir yil o'tib deshamplen yana e, yana oradan shuncha vaqt o'tib e, aderondak tog' tizmasini xaritaga kiritadi va o'sha yerda topilgan yirik ko'lga o'zining ismi shamplen ko'lini beradi qarang o'zi kamtar bo'lgan ekan juda yam <laughs> kamtar inson bo'lgan shamplen <laughs> <laughs> ko'li mana shu odamni deshamplen nomiga qo'ydi butun boshli ko'lga nomini shunday shunday <laughs> shamplen ko'li deb de shamplen no, de bu yerda mahalliy hindu qabilalari algonkinlar va bir ming olti yuz o'n oltinchi yilda tadqiq qilingan guron ko'li bo'yidagi guron qabilasi bilan muloqotlar o'rnatgan buyuk ko'llarga ham de shamplen mana shu fransuz sayohatchisi bu ko'llarni xaritaga kiritgan mm -hmm. va go'yoki fransiyaga taqdim qilgan xullas kartea e, asos solgan yangi fransiya koloniyasi bir ming besh yuz o'ttiz to'rtinchi yilda tashkil topgan demak bu ingliz koloniyasidan ham oldin ispan hamma koloniyadan oldin demak fransuzlarni koloniyasiga asos solingan bir ming olti yuz yilda de shamplen yangi fransiyaga hmm. gubernator etib tayinlangan e, de shamplenni gubernator etib tayinlashadi ulug' dengizchi va tadqiqotchi kanada davlatining otasi desa ham bo'ladi eslab qolinglar kanadaliklar o'sha deshamplen yangi fransiyani beshinchi gubernatori bo'lishiga qaramasdan bu shakllantirishga hozirgi kanadani rivojlangan shaharlarini tashkil qilishda mana shu odamning roli beqiyos samuel da shamplen juda uzoq yashagan u o'z do'sti va ruhoniysi mana pasteri sharl lalleman bu odam ham kanadada mashhur sharl lalleman qo'lida jon beradi va kvebek shahriga dafn etilgan fransuz tadqiqotchilari shimoliy amerikada juda ko'p geografik kashfiyotlarni amalga oshirganlar ular hozirgi kanada luiziana buyuk ko'llarni kashf qilganlar ko'rdingizmi fransuzlar kanadani luizianani buyuk ko'llarni fransuzlar shimoliy amerikadagi qarang qaysi shaharlarga asos solyapti kvebeg monreal baton ruch mobil nyu orlean set luis porto prens gaitidagi kap ayten shaharlariga fransuzlar asos soladilar ammo keyinchalik fransiya amerikadagi hindularni amerikadagi hududlarini britaniyaga boy bergan va oxirgi yerlarini o'zingiz yaxshi buni eslatdingiz albatta napoleon napoleyon bir bon, ming bon, sakkiz yuz uchinchi yil shunday katta hududni sotib yuordi sotib yubordi shuning uchun men rossiya alyaskani sotganidan <laughs> xafa bo'lmanman chunki alyaskaku bir o'sha uh, davr uchun bir muzlatgichlik gap edi ya'ni u hech narsasi yo'q faqat qor bor to'ppa to'g'ri u vaqtda lekin luizianani napoleon sotib yuborgani endi qolgan hududlarni saqlab qololmagan endi menimcha luizianani ham qiyin endi olib qo'yardi albatta britaniya bun olib qo'yardi bu joylarni boyagi ko'l ekan ixtiyor aka qarang <gani>, mana shamplen so, ko'li bu mana buyuk ko'llar aynan buyuk ko'llar shuni qayerda joylashganligini ko'rsatdi mana o'zi juda kichkina ko'l ekan kichkina ko'l mana bu yerda juda kich mana mana bu hududda joylashgan kichkina hmm. ko'l nyu yorkka e yaqin ekan bu varmont, varmont, yukarıda, aynen, demek, vermont vermont yuqorida kvebek mana shu demak vermont kvebek hammasi fransuzlarniki bo'lganda bir bilan tushunarli de ko'ryapsizmi mana monreal hammasi qarang fransuzlar albatta bu joylarni keyinchalik boy berishdi inglizlarga endi aqshga buni fransuzlar ming afsus qiladimi boshqa qiladimi boy berildida lekin yuz yillardan oshiq fransuzlar Hı, keling, etedik, bu yerda o'z hududlarini saqlab hududlarida kelg aytadiku navbatdan tashqari savol bilan murojaat qilsam bunday e'tibor berib qarasak hop <laughs> o'sha davrda britaniya ham o'ziga yarasha kuchli fransiya kuchli ispaniya kuchli gollandiya kuchli hammasi kuchli lekin aynan angliya e, toza qilib oldi aqshni masalan qaraydigan bo'lsak xaritada shunday oldiki hech joyda hech kimni bir qarich yeri ham qolib ketmadi masalan o'sha texas va shunga yaqin joylarni meksika <coughs> ispanlardan sotib oldi tshudim luizanani oldi xullas shunday qildiki juda tekisiga aqshni nima deydi u okeandan bu okeangacha tekis qilib oldi demak ikkita savol ixtiyor aka birinchisi angliyaning shunday niyati bormidi o'zi mana shunday katta hududni olib qo'yish va bunga qanday erishdi g'ayratxo'ja bu savolga jahon tarixchiligi shunday javob beradi bu meni javobim emas osha dunyodagi eng yirik tarixchilarni javobi <coughs> nima uchun angliya oxir oqibat hammasidan zo'r chiqdi angliya boshqalar kabi e, birinchi e'tiborini koloniyalarga qaratmadi angliya muammoni yevropada hal qilib oldi birinchi tushunyapsizmi u eng zo'rlarni urib oldi birinchi yevropada ispaniyani yengdi portugaliyani bo'ysundirdi yordam qildi to'g'ri portugaliyaga barir qo'l ostida edi. Endi fransiyani yengib oldi gollandiyani yengib oldi hammasini bitta joyda o'zini qo'liga olgandan keyin uni qo'llari bemalol keyin koloniyalarga chunki yevropada u xo'jayin bo'lib oldi yevropada eng kuchlisi ya'ni aytadiku avval yeah. <laughs> uyda xo'jayin bo'ldi ha oldin mana ko'changizni qo'lga olasiz keyin tashqariga chiqasizda a ular nima qildi ular birdaniga ko'chani emas boshqa ko'chalarga o'tib ketdi to'polon qilib uyga kelsa uyda iniza xo'jayin uyda boshqasi xo'jayin ko'ryapsizmi mana nima uchun angliya dunyoda eng buyuk mamlakatga aylandi qudratli davlatga aylandi mana hozir ko'rib o'tamiz baribir dastlabki yer talash shimoliy amerikada nima shvedlar bilan gollandlar o'rtasida bo'ldimi yoki nima e, fransuzlar bilan inglizlar o'rtasida yo'q birinchi bo'lib to'qnashuvlar niderlandiya va angliya o'rtasida kechdi chunki ikkalasi dengizlar hukmdorligiga -gə davogar edi <laughs> angliya ham gollandiya ham chunki flot aynan birinchi bo'lib angliya va gollandiyada taraqqiy topdi nima uchun pyotr bir rus podshosi angliya va gollandiyaga kelib o'rgandi kemachilikni hmm. nimaga u fransiyada o'rganmadi nima uchun ispaniyaga bormadi chunki ilg'or mamlakatlar gollandiya yani va angliya edi o'sha şey davrda o'n yettinchi asrning boshlarida gollandlar shimoliy amerikaning hozirgi nyu york pensilvaniya nyu jersi delaver hududlarida e, joylashadilar bir e, ming olti yuz o'n to'rtinchi yildayoq e, yangi niderlandiya koloniyasiga asos solindi gollandlar gollandlar hozirgi nyu york shahrini ham e, so, boya aytib o'tdik sotib olib yangi amsterdam deb nom berdilar ular janubiy amerikada ham keyinchalik o'z yerlariga ega bo'ladilar bu o'sha urushdan keyin biroq shimoliy amerika yerlarini yo'qotishlari evaziga gollandlar braziliyadagi portugallar bilan nima deydi g'alla savdosi bo'yicha iqtisodiy aloqalar olib borgan nima uchun ispanlar bilan emas hmm. chunki bu gollandiya revolyutsiyasi ispaniyadan qutulgan edi mana nima uchun gollandlar portugallarni janubiy amerikaga olib kelishga harakat braziliyani tashkil topishda gollandiyani ham roli bor bunday o'ylab qaraganda ular portugallarga yordam berdi gollandlar chunki ispaniya bilan dushman edi tarixiy dushman o'zi ispaniyadan o'z tamlakasidan ozod bo'ldiku gollandiya natijada braziliyada gollandlar portugallar bilan g'alla savdosi bo'yicha mana chuqur nimalarga asos solgan bir ming olti yuz o'n to'rtinchi yilda niderlandiya general shtatlari ya'ni gollandiya parlamenti gudzon bo'yidagi yerlarni mana shu gudzon boyagi aytib o'tdik e, mana gudzon hmm. gudzon bo'yidagi yerlarni qarang gollandiya parlamenti ko'rib chiqyapti general shtatlari bu yerlarni niderlandiya respublikasi ixtiyoriga o'tganligini e'lon qiladi gudzon daryosidagi bo'yidagi ilk golland aholi punkti fort nasau degan shaharga asos soladilar bu yerda bormikan fort nassau nima uchun fort nassau g'ayritxo'ja chunki nassau bu gollandiya qiroli e, vilgelm maranskiyni nisi sulolaviy nomi nassaular sulolasi shuning uchun fort nassau gollandlarning birinchi amerikadagi o'sha punktlari aholi punktlari e, boya aytib o'tdik e, keyinchalik e, mahalliy aholi bo'lgan mana shu gudzon bo'yidagi mahalliy aholi bilan ya'ni magikanlar bilan gollandlar shartnomalar tuzgan oxirgi magikanni eshitgansiz chingahu haqida fenomen kuper gollandlar ana shu magikanlar bilan ittifoq tuzgan ekan ya'ni shartnomalar qilgan nyu york ko'rfazida boya aytib o'tdik bir ming olti yuz yigirma to'rtinchi yil o'ttizta golland oilasi ko'chib kelgan qarang birinchi bo'lib bu buyoqqa nyu yorkka ko'chib kelgan gollandlar o'ttiztagina oila bo'lgan va nyu york ko'rfazidagi hovernors ya'ni gubernator oroliga bular kelib tushgan hovernors oroli gubernator oroli deb ataladi bu zamonaviy manhettenga 1 kilometr janubda joylashgan ko'rfazdir demak Nyu-Yorkga birinchi bo'lib galantlar ko'chib hmm. e, kelgan 30 ta oila keyinchalik ular e, ingliz golland dengizchisi bu yerlarni o'sha egallab oladi ya'ni adrian Block degan odam e, galantlar bu yerga xo'jayin bo'lib oladi 1625 yilda esa hozirgi nyu york o'sha paytdagi new amsterdamga asos soladilar 1625 yilda nyu york mana necha yuz yil bo'pibdi demak salkam uch yuz to'rt yuz yildan oshi boyagi neu amsterdamni neu amsterdamda uh, suratini ko'rsatsangiz <laughs> bir ming olti yuz yigirma oltinchi yilda o'sha paytda irakezlar nima deydi irakezlar sulolasi oilasiga kiruvchi e, mohalar qabilasi bu joylarda nimadeyi kam sonli magikallarni haydab chiqaradilarda ya'ni hmm, irakezlar oilasi ammo bu jangovar hindular bilan yevropaliklarni ham tinch yashab ketishi juda mushkul edi nihoyatda jangovar bo'lgan ekanda o'sha nimalar qarang magikallarni jangovar desak mahalar qabilasi undan ham jangovarroq bo'lgan ekan mana shu qabilalar bilan gollandlar do'stona yashab ketishi mumkinmidi degan savol tug'iladi albatta bular dastlab yaxshi tinch totuv yashashadi o'sha hindular bilan savdo sotiqlar qilishadi iqtisodiy aloqalar qilishadi ammo bularni baribir tinch yashab ketishi qiyin edi bir ming olti yuz qirq uchinchi yilda gollandlar va hindular o'rtasida urush kelib chiqadi va bu urush birinchi yirik hindu va yevropaliklarni hmm. urushi edi birinchi yirik urush oldingi urushlar stichka edi to'qnashuv edi bu yirik haqiqiy urush bir ming olti yuz qirq uchinchi yilda kelib chiqadi endi mana shu urush haqida gaplashsak bu urush kift urushi vappingerlar urushi deb ataladi bir ming olti yuz qirq uch bir ming olti yuz qirq beshinci yilla nyu york atrofidagi mahalliy hindulardan bo'lgan lenab ya'ni delaverlar qabilasi va kelgindi gollandlar o'rtasida urush boshlangan urush yangi gollandiyaning general gubernatori vilgelm kift sharafiga kift urushi deb nomlangan hmm. vilgelm kiftni ko'rsati uboring bu odam gollandiya uchun juda bir nima deydi sharafsiz Şar, va iqtisodiy siyosiy jihatdan juda katta xato ishni xato ishga yo'l qo'ydi mana gollandiyani nima uchun u yerlarni yo'qotganligini sababi mana shu bu hindular bilan urushdi birinchi bo'lib bu, bu gollandiyani o'sha yerda hali tomir otmagan e, koloniyalari tomir otmagandi hali kuchayish o'rniga bu hindular bilan urushib o'tiribdi qarang urush qanday kelib chiqadi urush yangi gollandiyaning general gubernatori vilgelm kift boshlab beradi e, aynan kiftning buyrug'i bilan gollandlar golland muhojirlari tinch yashayotgan hindular qo'rolgohiga hujum boshlaydilar tinchgina yashayapti yo'q joyda ular e, albatta yo'q joy emas endi to'g'ri bir bahona bo'ladi ular lenab qabilasiga hujum qilib juda ko'p begunoh odamlarni o'ldiradilar bu esa hindularning birlashishiga ayniqsa algonkin qabilasining ittifoqi va yevropalik bosqinchilarga qarshi ittifoq tuzib katta kurashga e, boshlashiga olib keladi bu yevropalik bosqinchilar va mahalliy hindular o'rtasidagi ilk jiddiy qurolli to'qnashuv ya'ni ilk urushni keltirib chiqarishga olib kelgan edi villyam kifning aqlsizlarcha boshlagan bu urushi niderlandiya mustamlakasining yoyilishini sekinlashtirdi tormoz berdi gollandiyani bu yerda kengayshiga mana shu odam tormoz berdi rostdan ham hozir gollandlar mana shvetsiya bilan o'zi hvetsiyani olib qo'ygand hozir kichkinagina bechora shvedlarni yerini shuni aytang o'zi bular doim shu provokatsiya bu yapan... provokatsion o'zi haqiqatdan gollandlar aqlsiz ishlar qilgan ekanda golland rahbarlari mana oddiy misol villyam kiftn qarang kiftdan norozi bo'lgan keyinchalik o'sha so, urushni oxirida gollandiya vest indiya kompaniyasi uni yevropaga chaqirtirib oladi va uyga qaytishda bu dengiz halokatiga uchrab halok bo'lgan balki hindularni qarg'ishi urgan degan gaplar ham bor ha endi uning o'rniga peter stevesan tayinlandi boya aytib o'tgundik peter stevean haqida hindularning nafrati oshib ketishi urushning notinchligidan bezigan ko'plab gollandlar niderlandiyaga qaytib ketishiga olib keldi qarang mana nima uchun gollandiya u yerda rivojlanmadi gollandlar qaytib ketdi ko'pchiligi vatani gollandiyaga amerikani tashlab urush qanday boshlangandi 'aya urush arzimagan palto uchun kelib chiqadi palto deganda kiyim kiyim palto palto uchun boshlanadi ya'ni xanesak e, daryosi bo'yida axter kale qo'nalg'asida e, bitta gollandni paltosi yo'qolib qoladi o'zi gollanddan emas edi u hayratxo'ja bu odam e, qarang asli shvetsariyalik migrant keksa klass svits degan odam edi shvetsariya <laughs> gallandan bu odam hmm. keksa klass svitsni paltosi yo'qoladi va u hindulardan ko'radi paltosini ya'ni algonkinlar qabilasidan ko'radi va borib algonkinlar qabilasidagi nimalarni ayblab ularga nima deydi dag' qilishni boshlaydi boyagi keksa klassts va hindular uni achchiq ustida o'ldirib qo'yadilar <laughs> <laughs> svitni svitsni ularham uni ham sal ish g'alatiishqiyin endi borib yopishgan bo'lsa bir ikkitasiga urganmi bir ikkita hinduni u xalq endi chidab o'tirib kaltak esanim qarab o'tirmaydi o'zi hindu aylantirib olan bo'ysunmas xalqku bekorga o'zi aqshga boshqa joylardan qul olib borishmaganda chunki hindular bo'ysunmagan bo'ysunmay ular qul bo'lmaydi ular qul bo'lmaydi borib urgan bo'lsa ular pichoq bilan solgan bo'lsa kerak klasssvis vafot etib qoldi bu gollandlar uchun juda bahona bo'ldi ayniqsa boyagi nima uchun kift uchun o'sha paytda o'n ikkilar kengashi deb ataluvchi e, kengash bor edi qarang o'sha yangi gollandiyada parlamentga o'xshagan yangi kengash kengashga murojaat qiladi va urush uchun ularni roziligini olmoqchi bo'ladi e, kift ammo o'sha o'n ikkilar kengashi kiftning vaping, vapingerlar qishlog'iga yurish rejasini rad qiladi chunki mustamlakachilar yigirma yildan beri hindular bilan tinch e, totuv bo'lib yashayapti va o'sha manfaatli savdo sotiq bilan shug'ullanib kelyapti gollandlar nima qiladi u hindularn qishlog'iga bostirib borib va kiftga ular norozilik bildiradi kengash qarang baribir parlamentarizm borda gollandiyada kengash aytadi yo to'xta nima qilamiz endi bitta o'lsa o'libdi shvetsariyalik tem более aybi o'zida dedi ha ayb o'zida undan ko'ra sal hindularni kechiraylik yoki ayirboshlaylik biron narsani tavon tovon talab qilish mumkin albatta kift baribir hindular ustiga jazo oatryadini yuboradi ko'rdingizmi o'zboshimchalik qiladida boyagi gollandiyalik nima gubernator biroq jazo otryadi yo'ldan adashib ketib qoladi va kift dastlab hindularning boy sovg'alarini qabul qilishga ham majbur bo'ladi hindular unga sovg'a salomlar jo'natishadida boyagi ish uchun boya kiftga ha o'sha odamni o'ldirib qo'yganligi uchun qarang ular ham manaa e, ular ham diplomatiya borda qarang ming o'sha ular to'g'ri rivojlanmagan qabilalar bo'lsa ham lekin kiftga ular o'zini nimasini jo'natyapti sovg'alarini kift baribir hindular ustiga jazo otryadini yana yuborishga qaror qiladi qarang bu ochko'z va aqlsiz odam edda ochko'z va aqlsiz va o'n ikkilar kengashi boshlig'i david peter de defrizni hatto maslahatlarga quloq tutmay kamiga o'n ikkilar kengashini tarqatib yuboradi kift parlamentni ham tarqatib yuboradi hmm. kerak emas salar o'zim hal qilaman hammasini va ıı, hindular ustiga yurish qilish uchun yaxshi qurollangan bir yuz yigirma to'qqizta golland askarini qurollantirib qatlamga yuboradi hindularni natijada qirg'in yuz beradi va bir yuz yigirmata hindu qirg'in qilinadi defriz boyagi parlamentni kattasi o'n ikkilar kengashini raisi defrizni esdaliklarida de, bunday deyilgan ekan g'ayratxo'ja bizning gollandlar shu darajada vahshiyliklar qildiki hindularni hatto go'dak bolalari va keksalarini ham qilichdan o'tkazib chopib tashlaydilar ayol va bolalarni suvga tashlab ularni qutqarmoqchi bo'layotganlarni tayoq bilan urib ularni ham suvga tashlaydilar bechoralarni suvga tashlaydida uni qutqarmoqchi bo'layotganlarni ham tepib yuboradi suvga qarang hindularni juda katta qirg'in qiladilar bu pavon qirg'ini deb atalgan bir ming olti yuz qirq uchinchi yilning kuzida hindular bu qirg'indan albatta g'azablanadi butun hindu qabilalari va ular tabiiyki e, ittifoq tuzadilar boyagi qabilalar galantlarning bu, bu yirtqich ishini kechirib bo'lmas edi xullas e, mashhur galantlar missioneri en hatchisson degan mashhur puritanka bo'lgan puritan, puritan ayoli ya'ni missioner hindular o'shani ham o'ldirishadi ayolini ham hech hmm. kimni ayamaydi endi qahr qahrni keltirib chiqaradi hmm, right. razolat razolatni keltirib chiqaradi ular yevropaliklarni qishloq va fermalarini yoqib va kulini ko'kka sovurishni boshlaydilar hindular hujumga o'tadilar bunga qarshi gollandiya jazo ekspeditsiyasini kuchaytiradi va yana besh yuzta hinduni qirg'in qiladilar qochoqlar endi yangi amsterdamga qarang mana nyu york nima uchun rivojlangan ekan xo'ja hindularni boyagi bosqinlardan boyagi gollandlar qochib yangi amsterdamga qochib kela boshlaydilar chunki katta joyda qala katta shahar endi o'sayotgan joy markazida yangi o'sha yangi gollandiyani poytaxti o'sha yangi amsterdam atrofdagilar hindularni hujumlaridan qochib kela boshlaydilar va yangi amsterdam kengayib boradi biroq qarang kiftning aqlsiz harakatlari yana davom etadi ular soliqni oshirmoqchi bo'ladi kift yangi amsterdamga qochib kelgan gollandlar endi g'azablanadida ki hammasida kiftni ayblashadi sen hmm. boshlading urushni aqlsiz deb endi kiftga qarshi qo'zg'olon ham ko'taradilar gollandlarni o'zi ham yangi amsterdamda hmm. kiftni ustidan juda ko'p xatlar gollandiyaga ya'ni ves gollandiya Ga kompaniyasiga qarab ıı, arizalar hmm. keta boshlaydi bu odamni olib tashlanglar ishdan bu aqlsizni deb juda ko'p gollandlar mana yurtiga qaytib ketyapti qirg'in bo'lyapti va hokazo natijada kompaniya bu ishlarni ko'rib chiqqandan keyin kiftni rostdan ham olib e, tashlaydi e, y dastlab qarang kift juda ko'p nimalar qilgan ekan qirg'inlar qilgan ekan mana kapitan jon anderhilni yollab long islanddagi ko'ngillilar armiyasini to'plab konnectiku hindularga qarshi yanada kuchliroq va ayovsizroq urushni boshlagan bu otryadlar mingdan oshiq hindularni o'ldiradilar nihoyat gollandiya vest indiya kompaniyasi boshqaruvi kifning ustidan tushgan arizalarni inobatga olib uni egallab turgan lavozimidan ozod qiladilar hindular sardorlari bilan muzokaralar boshlangachgina inqiroz biroz pasayadi biroq gollandlar va hindular o'rtasidagi do'stona aloqalarga afsuski dars ketib hmm, bo'lgan edi dars ketgandi rostdan ham xullas katta e, qiyinchiliklarga uchray boshladi gollandiyani u yerda koloniyasining osha kengayishi biroq hindularning tarqoqligi va hal e, qiluvchi zarbani bera olmasligi hmm. qarang mana agar hindular birlashganda gollandlarn <hulam> butunlay o'sha yerdan quvib chiqarishi mumkin edi ammo kuchlar tarqoq bo'lganligi uchun yangi gollandlar bu joylarda o'z nimasini saqlab qolishga muvaffaq bo'ldilar boyagi ki kift esa bir ming olti yuz qirq yettinchi yil yevropaga ka qaytayotganda qarang vataniga yetay degan paytda de, uels yaqinida suvonsi degan joyga yetay degan joyda dengiz halokatiga uchrash uchrab halok bo'ladi ko'pchilik aytadi hindularni qarg'ishi urdi buni endi o'sha kiftni e, uning o'rniga judayam tadbirli aqlli piter steveson degan odam tayinlandi boya aytib o'tdik e, o'sha inglizlar bilan bo'lgan nimalarni u frislandiyalik kalvinist uh, pastorning o'g'li edi dindorning o'g'li hmm. o'sha piter svesan stevasant gollandiya vest india kompaniyasida ishlagan u o'n bir yil davomida kurasa va aruba orollarida yashagan hatto gubernator ham bo'lgan ekan kiftning iste'fosidan so'ng u yangi niderlandiyaga general gubernator qilib tayinlandi yangi amsterdamning taraqqiy etishida ko'p ishlar qilgan aynan stevasand hmm. loyihasi evasan bo'ladi mana nyu yorkdagi o'zbeklarimiz agar eshitib turgan bo'lsa bu odamni qilgan ishlarini aytib o'taman hayratxo'ja hmm. aynan stevesantning loyihasi bilan wall stret devorlari ko'tarilgan aynan mana <laughs> <Aynen. gülüyor> shu odamning ta tadbiri bilan shu odamning loyihalari bilan wall stret devorlari brod street kanali bradvey ko'chalari nyu yorkdagi hozirgi bradvey ko'chalari barpo etilgan steva sandning niderlandiya reformatorlik cherkovi a'zosi bo'lganligi ham amerikada katta rol o'ynadi amerika tarixida bu odam nima qildi bilasizmi amerika tarixida aynan stevasand lyuteran yahudiy katolik va kvakerlar ya'ni liberal protestantlarning o'z cherkovlarini qurib o'z ta ta'limotlarini yoyishiga to'sqinlik qildi o'z o'zboshimchalikka yo'l qo'ymadi u boshqa mana hammasi keldida hayratxo'ja din dindorlar luteranlar kelib o'zlaricha luteran cherkovini qurib olib hammani lyuteranlikka chorlayapti katoliklar u yoqda katolikka chorlayapti protestantlar aynan mana shu stevason paytida to'xtanglar dedi hech kim hech qanaqa qurmaydi biz umumiy biz rivojlanishimiz uchun yagona bir anga kelishishimiz hmm. kerak albatta bu dinga qarshi ya'ni diniy oqimlarga qarshi kuchli nima edi haligi islohot edi lekin uning reformalari orqaligina mana shu yerda yevropaning koloniyalari taraqqiy qilishiga olib keldi anton steva qarang uning uh, nomiga bugungi kunlarda ham bruklin rayonidagi bedford stevesont va manhattandagi kvartal steveson town kvartallari mavjud hmm. mana amerikadagilar biladi steveson town va bedford stevason aynan mana shu odamning nomiga qo'yilgan stevesontning uh, niderlandiya uchun qilgan yana bir siyosiy yutug'i bir ming olti yuz ellik beshinchi yilda shvetsiya koloniyasiga barham berganligida ham edi bu gollandiya uchun nihoyatda katta xizmatlari bor ekanda bu odamni e, yangi niderlandiya yerlariga suqulib kirishni boshlagan ingliz mustamlakachilari bilan ham bu odam dastlab ancha olishadi lekin bitta eng katta zaifligi bu inglizlarga yaxshi turib bera olmadi qat'iy turib bera olmadi hmm. yangi niderlandiyaning chegaralari bo'lmish konnekt inglizlarning punktlari paydo bo'la boshladi va bu masalada stvasan zaiflik ko'rsatdi inglizlar bu shvedlarni yo'q barham bergani bilan inglizlarga qarshi hech bala qilolmadi mana su aynan angliya gollandiya urushlari ketayotgan payt shu paytda zarba berish kerak edi lekin bu zaiflik qildi stea natijada inglizlar ya'ni ingliz qiroli e, yakov ikkinchi gollandlarning zaifligini bu yerda sezdi va angliya o'sha paytda amerikaga bo'lgan hujumini boshladi mana nima uchun amerika Ang angliya u yerda o'zini e, manfa nimasini siyosatini kuchaytirdi york e, yor gerseg ya'ni yakov ikkining osha e, ukasi bir ming olti yuz oltmish to'rtinchi yilda amerikaga richard nikols ya'ni boshchiligida burjuaziya inqilobi davrida realistlar kavaleriyasiga boshchilik qilgan richard nikols degan odam mana shu odam boshchiligida harbiy dengiz flotini plimut portidan yangi dunyoga ya'ni yangi niderlandiya yerlarini tortib olish mm -hmm. uchun angliya ekspeditsiya yuboradi niderlandiyani okean orti mulklarini hindular bilan bo'lgan urushlarda ancha zaiflashib qolganligini inglizlar sezdi boyagi hindular bilan urushgandan keyin niderlandiya zaiflashdi bu yerda mana urushni oqibatlari qanday nimaga olib kelishi mumkin -hmm. butun bir koloniyangni yo'qotishingga ham mumkin buni inglizlar juda tez payqadi va mana yakov ikki bu yerga hujum boshladi e, dastlab ular e, plimut portidan yangi dunyoga o'sha hujum e, ya'ni ekspeditsiya chiqdilar bir ming olti yuz ellik ikki ellik to'rtinchi yillarda birinchi ingliz golland urushida jiddiy mag'lubiyatga ham uchragan ekan gollandlar o'zi hmm. mag'lubiyat bu yoqda ham mag'lubiyat bo'lgan yani, yani. mag'lubiyatn gollandlar urushda jiddiy mag'lubiyatga uchragan urush natijasida inglizlar gollandiya flotining bir yarim mingta harbiy transport kemalarini asirga olgan ekan bir, bir ming ikki yuzdan bir yarim mingtacha gollandiya kemalari angliyaga ixtiyoriga o'tdi albatta angliya tayyor <laughs> flot butun bir katta flot bir ming ikki yuzta kemani qurish uchun menimcha hozir <laughs> ham <hazırım, gülüyor> uncha muncha davlat qurbi yetmaydi va buni inglizlar tortib oladilar bir ming olti yuz oltmish to'rtinchi yilning yigirma beshinchi mayda richard nikols sar jorj kartroyd robert kar samuel maveriklar qo'mondonligida ingliz floti plimutdan chiqib amerikaga qarab suzadi va yigirma yettinchi avgust kuni yangi amsterdam hozirgi nyu yorkni qamal qiladilar ayritxo'ja hmm. inglizlar nyu yorkni qamal qilyapti ya'ni yangi amsterdamni yigirma yettinchi avgust kuni buni qarang niderlandiya hukumati inglizlarga dosh bera olmaydilar hujumlariga hmm. qamalga dosh bera olmaydi va staveson e, inglizlar oldida kapitulyatsiya taslim bo'ladi natijada gollandiya nimasiga barham beriladi koloniyasiga amerikada va bu yerni inglizlar tortib oladilar ya'ni gollandlar quvib chiqariladi va n yani, sotib olish unaqa yo'q bu yerda tamam. bitta zarba bilan gollandlardan tortib oldi inglizlar mana harbiy qudratni oqibati va yangi amsterdam nyu york ya'ni garchi garchiyorkning nomiga yani, yangi york yangi york deb ataldi hozirgi o'sha en eng dunyodagi eng katta shaharlardan biri nyu york inglizlar qo'liga o'tdi gollandlardan tortib olishdi biz deylik o'sha vaqtda boshqacha bo'lganda ha. hozir e, golland tilida so'zlashuvchi aqshni ko'rishimiz mumkin e, agar mana niderlandiya gollandiya bilan angliya urushlari bo'lgan to'rt marta agar mana shu urushlarda gollandiya yutganda hozir dunyoda balki golland tili bo'lishi mumkin golland tili bo'lishi mumkin eng katta til nikols e, amsterdam gollandlarni quvib chiqargandan keyin bu yerga qarang e, inglizlarni bitta to'g'ri qilgan siyosati g'ayratxo'ja din vijdon va so'z erkinliklarini saqlab qoldilar ular hmm. gollandlarni diniga teginmadi bu yerda endi albatta angliya ham burjuaiy inqiloblardan keyin ancha anovi bo'lib qolgan liberallashib qolgan aynan shu yerlarda inglizlar son jihatdan qarang qayerlarda ustunlik qila boshladilar long islandda staten islandda va eschesterda inglizlar dastlab e, son jihatdan ustunlik qiladilar gubernator richard nikols va kotib matas nikolslar tashabbusi bilan amerika tarixida nihoyatda katta burilish yuz bergan o'sha qonun garsig qonuni deb atalgan qonun ishlab chiqaradilar gersig qonuni hmm. buni eslab qolinglar amerika tarixida yaxshi tushunadiganlar mana shu tashabbus bilan gersig qonuni tadbiq qilindi bu yangi angliya koloniyasi uchun tadbiq qilingan qonunlar to'plami edi qonunga ko'ra vakillar sudi ya'ni присяжных deydiku qarang vakillar so'zi proporsional soliq tizimi ya'ni hmm. foydadan keladigan daromad solig'ini foiz bilan undirish tizimi undan tashqari e, gersikning egalik huquqi bo'yicha yerlarni sotish va ijoraga berish huquqlarini hmm. ishlab chiqaradi qarang qonunlar qanday amalga oshiryapti birinchi bo'lib o'sha gersig qonuni amerikadagi tartiblarni endi amerika demaymiz hali u paytda yangi angliyadagi tartiblarni belgilab berdi bu qonunlar bir ming olti yuz yıl, oltmish beshinchi yil bir ming olti yuz sakson uchinchi yillarda yangi angliyada asosiy qonunlar tizimi bo'lib xizmat qilgan bir ming olti yuz oltmish sakkizinchi yilda nikols angliyaga chaqirtirib olingan va uning o'rniga yangi angliyaga ingliz aslzodalarining qadimgi vakili frensis lavleys gubernator etib tayinlanadi bu odamni rasmi bo'lsa qo'yib yuboringlar buning ajdodlari bir ming uch yuz oltmish yettinchi yildan beri angliya parlamentida faoliyat yuritgan balki hozir ham bo'lishi mumkin mumkinbo'lishimn Aray? eski lordlardan eski lordlar mana shu odam yangi angliyaga gubernator e'lon qilindi garcsi yоrkskiy xizmatiga kirgan albatta bular hammasi aynan gollandlarga qarshi solbe yaqinidagi dengiz jangida ya'ni uchinchi ingliz golland urushi davrida halok bo'lgan bu odam bu janglarda gollandiya flotining buyuk admirali mixail de ruter boshqargan bu keyinchalik ko'rib o'tamiz gollandiya angliya urushlarini albatta inglizlar gollandiya bilan urushib uning shimoliy amerikadagi yerlarini olib qo'ygach bu yerlarga kelib qolgani birdan kelib qolmagan chunki inglizlar oldin ham kelgandi aytib o'tguvdik bir ming olti yuz yettinchi yilda virginiya koloniyasiga asos solgandi inglizlar dastlab ilk ingliz amerika aholi punkti jaymestoun buni o'tgan nimada nimadako aytib o'tguvdik jaymestounga qarang birinchi angliyadan kimlar kelgan deb o'ylaysiz xo'ja amerikaga jinoyatchilar emasmi jinoyatchiar albatta birinchi navbatda sarguzasht talablar sarguzasht talablar e, boylik ishtiyoqidagi hayolparastlar hayolparaslar borsam oltinlar yani. oqib tushadi men boyib ketaman e, boylik ishtiyoqidagi hayolparastlar va albatta savdogarlar aqllilar bu yerda nima o nima sotish mumkin va jinoiy elementlar kela boshlagan to'g'ri aytdingiz jinoiy elementlar kela boshlagan bir ming olti yuz yigirmanchi yilda gollandiya kemasi bu joylarga ilk qora tanli qullarni keltiradi mana bir ming olti yuz yigirmanchi yili gollandlar qora tanli qullarni birinchi hmm. marta olib kelgan ekan qarang qullarni ko'rgan ingliz va golland mustamlakachilari juda xursand bo'lib ketgan ekanlar ni <laughs> chunki <laughs> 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 bo'ldi biz og'ir ishdan qutuldik endi yani mana bu qora qora tanli bechoralarni ishlatamiz qullar o'shandan boshlangan va bir ming olti yuz yigirmanchi yil ilk qullar amerikaga kela boshladi ya'ni aynan gollandlar tashishni boshlagan ekan bir necha yil ichida qora tanli qullarning soni hatto oq tanli mustamlakachilar sonidan ham oshib ketgan ekan tinimsiz qul tashishni boshlashadi chunki ular xursandda tayyor ikkita uchta qulni sotib olasan ishlatasan va boyib ketaverasan ingliz mustamlakachi hukumati tabiiyki o'z hududlarini har qanday yo'l bilan bo'lsada kengaytirib borishni o'z oldiga maqsad qiladi kolonial hukumat mahalliy hindular bilan faqat qurolli to'qnashuv bilan maqsadga erishib bo'lmasligini boyagi galland urushi bilan evet. hindu goland urushidan yaxshi tushunib oldi inglizlar to'xta hindular bilan urushib emas bularni aldash kerak ekan ularni qurol bilan biz qaytanga bularni birlashishiga yo'l qo'yishimiz mumkin ekan mana fitnalar qanday kelib chiqadi ko'rdingizmi hmm. natijada ular turli xil fitnalarni amalga oshira boshladilar turli vositalar savdo aldash poraxo'rlik ichkilik faxsh zino ya'ni buzuq ayollardan foydalanish ustalik bilan mana shu nima omillardan foydalandilar sekin sekin yevropadan kelgan o'sha mustamlakachi fermerlar sanoatchi boylar savdogarlar xullas yangi dunyo burjuaziyasi shakllandi va u kuch qudratga to'lib boraverdi mana g'ayratxo'ja nima uchun amerika keyinchalik mustaqil bo'ldi hmm. angliyadan kelgan boyagi o'rtahol odamlar hayolparastlar va tadbirkorlar boyib keta boshladi ularni juda katta yerlar ular angliyada bunaqa yerlarni tushiga ham kirmagan shotlandiyada angliyada uelsda ularga kerak bo'lsa bir sotix yer ham berilmasdi ular lordlarni qo'lida ishlardi va umuman yevropada ham yeri yo'q edi umuman bular amerikaga keldi bahaybat yerlar ol qancha olsang olaver deyapti kichkina angliya ko'ryapsizmi g'ayrat'j nima uchun amerika mustaqillikka erishadi bu odamlar o'n yuz yillar davomida bahaybat boyliklarga erisha boshladilar hmm. to'play boshlab boy va albatta bular keyin angliyaga borey deydida nimaga biz senga quloq solishimiz kerak shuncha boyligimiz bor biz endi davlatchilik tuzamiz mana nima uchun amerika kelib chiqdi angliyadagi zadogonlar bu yoqqa kelishni istamaydiku nima qiladi bu yoqqa hmm. kelib bu yoqqa o'rtoqxonlar keldi zadogonlar o'zlaricha angliyada turib olib bu yerga o'zlaricha aligi ish boshqaruvchilarni jo'natardi hmm. u ish boshqaruvchilar sekin sekin o'zini koloniya nimasini yaratdi fermer fermalarini o'zini sanoatini yaratdi va u odamlar keyinchalik yana eng qizig'i bu yerga tafakkur qiladigan odamlar kela boshladi hayratxo'ja mana nima uchun aqsh kabi buyuk mamlakat paydo bo'ladi bu yerda bu ko'pchilik o'ylaganday bu yerda faqat hindularni boyligini tortib olib amerika buyuk bo'lib qolgani yo'q bu yerga aql tafakkur odamlari kela boshlagandan keyin bu mamlakat buyuk buyukka aylanadi agar vaqtimiz bo'lsa buni ko'rib o'tamiz bo'lmasa e, savol javoblarga uh -huh. o'tsa ixtiyor <laughs> aka chunki eng qiziq joyiga keldik puritanlar ha. baptistlar amerikani buyuk qilgan odamlar ya'ni amerikani peligrim otalari keldi peligrim otalari demak e, nurbek keyingi ko'rsatuvi sarlavhasi aqsh amerika peligrim otalari amerikaning peligrim otalari hurmatli muxlislar keyingi demak aqsh haqidagi <laughs> keyingi ko'rsatuv yanada qiziq bo'lishi kutilyapti marhamat mavzu yuzasidan savollar e, xiyor juda ko'p takrorlangan savol so, lord baltinbur haqida yozishibdi buni keyingi ko'rsatuvga qoldirdik chunki hmm. vaqtimiz yetmaydi hali nega lotin uh, uh, amerikasi uh, shimoliy amerikani unday deyilmaydi uh, lotin amerikasi chunki ispan tilidagi ispan portugal u lotin nimaku lotin janubiy yevropa lotin tiliga ketadiku hammasi hmm. uh, shimoliy amerikada baribir ingliz tili fransuz tili ustunlik qiladida lotin tili emas lotin amerikasida boyagi ispan portugal tilida de gapiradigan davlatlar hisoblanadi hmm. hmm. ho'p demak aqsh mustaqilligi hali bor yo'q hali bor yani hozir toza koloniya hurmatli muxlis hozir amerikan shakllanishini ko'rmiz hozir shakllanyapti hal ho'p uh, demakb lord baltimor haqida aytdilar aytmoqchi edim mayli endi vaqt keyingi ko'rsatuvdao'tamiho'p hop, <coughs> hop. <coughs> hop. endi aynan aynan mavzu bo'yicha endi hindularni kelib chiqs haq haqida endi uni boshqa tarixchilar bilanshunda shunda g'aybul professor g'aybulla boboyorov bilan suhbat qilamiz hali yana futbol ham bor ekanda bugun shuning uchun hamma shoshyapti ha futbol bor ha to'g'ri futbol hop bo'lmasa bugungi kursni yakunlaymiz baxtiyor aka sizga kattakon rahmat kelgusi ko'ruda ko'rishguncha salomat bo'ling xayr